Bismillahirrahmanirrahim. Hammamiz ona haqida juda ham ko'p she'rlar, qasidalar bitamiz. Onamizni eslab sog'inamiz. Onamizga erkalik qilamiz. Hatto yoshimiz katta bo'lib qolganda ham onamiz peshonamizdan o'pib, qo'zichog'im deb erkalatadi. Lekin otalar bunday qilmaydi. Bu degani azizlar, otangiz sizni yomon ko'radi degani emas. Otaning muhabbati onanikidan kam emas. Lekin ota erkak bo'lganligi uchunmi, oila rahbari bo'lganligi uchunmi, yoki bunga odatlanmagani uchunmi bildirmas ekanda. O'zimiz ota bo'lib bildik buni. Farzandimiz uchun mehr emas azizlar, jonimizni berishlikka rozi bo'lgan paytimizda ota jonimizni eslaymiz. Otam ham menga shunday mehribon bo'lgan ekanlar u, lekin payqamagan ekanman deymiz. Aslida ota juda mehribon. Internetda bir maqola o'qib qoldim. Sizlarga ham uni ilindim. Oliygohlardan birida professor ustoz shogirdlariga ota kim degan savolni tashladi. Javoblar turlicha bo'ldi. Har kimning javobidan o'z otasiga bo'lgan muomalasini bilish mumkin edi. Javoblarning ichida juda chiroylilari ham, juda oddiylari ham bor edi. Lekin ustozning yodida saqlanib qolgan va unga qattiq ta'sir qilgan quyidagi javob ekan. Ota, sen uni tuflisini kiyasan. Ammo tufli katta, oyog'ing esa kichik bo'lgani uchun o'zingni eplay olmay yiqilib tushasan. Sen uni ko'z oynagini taqasan va ko'z oynakni senga ancha katta ekanligini his etasan. Sen undan mashinasining kalitini so'raysan. O'zingni otang o'rnida tasavvur qilib, mashinani boshqarmoqchi bo'lasan. Hayolingga bir narsa kelib, otangga telefon qilasan. U o'z ishi bilan band bo'lsa ham, sen bilan gaplashadi. Uyiga qaytgach, seni bag'riga bosib, mehr bilan quchib, yuz ko'zlaringdan o'padi. Biroq sen bilmaysan, o'sha kuni otang rahbari tanbih bergan bo'lishi, yoki o'zini sherigi dilini og'ritgan bo'lishi, yoxud sizlarni nafaqangiz unga bir oz og'irlik qilgan bo'lishi mumkin. U ishdan kelgan zahoti, sen astagina, otajon, menga pul bering, qand olaman deysan. U esa, qo'zichog'im, ertaga ishdan qaytishda o'zim olib kelaman deb javob beradi. Ertasi kuni ishxonada tinimsiz ishlagani, issiqda toliqqani, turli odamlar bilan muomala qilaverib holdan toygani uchun seni talabingni unutib ishdan charchab keladi. Sen undan, otajon, qand olib keldingizmi deb so'raysan. Shunda u charchaganini ham unutib, senga qand olib kelishligi uchun qalbi qo'ri bilan ko'chaga chiqadi. Bugun esa sen tuflisi eskirgani uchun kiymaysan. Uni kiyimlarini, fikrlarini, mashinasini eskirgani uchun yerga urasan. Axir sen o'rtoqlaringga zo'r mashina bilan maqtanishing kerak. Uning mashinasi esa maqtanishga arzimaydi. Uning gaplari ham senga yoqmaydi. Uni qaltiroq qo'llari bilan qilgan harakatlardan jirkanasan. Agar uyingga og'aynilaring mehmonga kelsa, otangni borligi senga malol keladi. Ishqilib og'aynilarimni ko'zi otamga tushib qolmasinda degan hadik bilan o'tirasan. Kech qolsang, xavotir olib senga qo'ng'iroq qiladi. Otangni bu ishi senga seni bezovta qilayotgandek, halol bilayotgandek, xoli joningga qo'ymayotgandek tuyuladi. Agar u senga qayta-qayta telefon qilsa, telefon go'shagini ko'tarmay ham qo'yaverasan. Uyga juda kech qaytganingda, hayotda mas'uliyatli bo'lishing uchun u seni koyisa, zero u hali ham seni tarbiya qilishda davom etmoqda. U o'z mas'uliyatini his etmoqda, chunki u senga javobgar shaxs. Har bir javobgar shaxs esa o'z qo'l ostidagilarga mas'uldir. Sen unga ovozingni ko'tarasan. So'zlaring bilan uni qiyin ahvolga solib qo'yasan. Otang esa indamaydi. Yo'q, sendan qo'rqqanidan emas, seni muomalangdan hayron bo'lganidan, sendan bu ohangdan javobni kutmaganidan jim bo'lib qoladi. Kecha yigitlik chog'larida seni yelkasida ko'tarib yurar edi. Bugun esa sen undan juda ham baland bo'lib ketding. Kecha sen zo'rg'a gapirar, harflarda xato qilarding. Bugun esa seni hech kim jim qila olmaydi. O'sha kunlarni unutdingmi? Senga har qancha qo'pollik qilsa ham, seni har qancha xoli joningga qo'ymasa ham, seni har qancha koyisa ham, sen indamay tur. Axir u seni otang.
seni go'dayligingda, g'o'rligingda, hech narsani bilmaydigan paytingda bag'rida ko'tarib yurganidek, endi sen ham uni kasalligida, qariligida ko'tarib yur. Unga qo'lingdan kelgan barcha yaxshiligingni qil. Sendan boshqalar o'tib ketgan otalarini qayta ko'rish ilinjida otamni yana ko'rarmikanman degan orzuda yashamoqdilar. Mendan kimni yaxshi ko'rasan deb so'rashdi. Ularga shunday javob berdim. Mening tug'ilishimni 9 oy kutgan. Tug'ilganimda dunyolarga sig'may, meni katta xursandchilik bilan kutib olgan, qarib kasal bo'lib yotib qolgunicha meni tarbiya qilgan insonni yaxshi ko'raman. U shunday insonki, unga bo'lgan muhabbatim qalbimda abadiy yashaydi. Barcha odamlardan uzr so'rab shuni aytmoqchimanki, hech kim otamga o'xshamaydi. Allohim, kimni otasi vafot etgan bo'lsa, uni kechirgin. Unga rahm qilgin. Uni joyini jannatlardan qilgin. Amin. Allohim, kimni otasi hayot bo'lsa, uni umrini to'atingda uzun qilgin. G'amlarini aritgin. O'zingni rahmating bilan uni o'rab olgin. Amin. Ha, azizlar. Biz otamizsiz hech kim emasmiz. Ular bo'lmaganlarda biz ham bo'lmasdik. Shuning uchun qadrlarga yetaylik. Qul kabi ularni xizmatlarda shay turaylik. Ertaga hidlariga bosgan izlariga zor bo'lamiz. Kiromlar ichida mana Anas ibn Malik degan sahoba bo'lganlar. Radiyallohu anhu, Alloh rozi bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhi salomning Madina Munavvaraga kelganlarida sahobalar, ansoriylar ayniqsa Payg'ambarimiz alayhi salom uchun hamma narsani qilishga rozi edilar. Abu Ayyub al-Ansori xonadonini bo'shatib bergan, yana kimdir kelib jonini berib xizmat qilgan. Lekin hech kim Ummu Sulaym radhiyallohu anha ayoldek Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga xizmatni ko'rsatmagan ekanlar. Va shuning bilan birga bu oqila zakovatlik ayol bolasini taqdirini ham go'zal hal qilib qo'ygan. Bu ayol kichkina o'g'illari Anasning qo'llaridan yetalab olib kelib, Payg'ambarimiz alayhisalomning huzurlariga kirib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, kimlardir siz uchun uyini bo'shatib berdi, kimdir jonini berib xizmat qilyapti, kimdir bundan xizmat qilyapti. Mani sizga beradigan moli dunyoyim yo'q, sizni yo'lingizda sarflagani. Himoya qilay desam, ya'ni askar bo'lib xizmat qilay desam, ayol kishiman. Ammo mani bor boyligim bor. Mana shu hamma boyligim bo'lgan ne'matni sizga olib keldim. Bu meni bolam, Anas. Bu sizni xizmatkoringiz bo'lsin deb Anas ibn Malikni Rasulimiz alayhi salomning oldilariga qo'yib qo'yganlar. Aslida bu ayol nafaqatgina oddiy bir xizmatchi qilib berib qo'ydi, balki Payg'ambarimiz alayhi salomning madrasalariga talaba qilib kirgizib qo'ydi-da. Anas ibn Malik o'zlari keyin aytib beradilarki, "Ana qadamtu li Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam 10 sanawat. Man 10 yil Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xizmatida bo'lganman." 10 yil tasavvur qiling, u zotning suhbatida bo'lish. 10 yil u zotning ta'limini olish. O'sha bitta oqila zakovatli ayolning fikri bilan bo'lyapti bu narsa. Bolasini shunchaki xizmatkor qilib olib kelib qo'ymadi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu shu darajada keyin u yerda o'rgandi, ta'lim oldi. O'zi yig'lab turib eslaydiki, "Men 10 yil xizmatlarida bo'lgan bo'lsam, biror marta u zot menga nega mana buni qilding yoki nega mana buni qilmading deb tanbih berganini bilmayman. Menga biror marta qattiq gapirganini eslay olmayman. Va men u zotdagi muattar hidlaridagi muattar birorta mishk ambar hidlamaganman. Men u zotning qo'lidagi birorta mayin harir ushlamaganman" dedilar. Bu gaplari bilan Anas ibn Malik nafaqatgina ilm oldi, balki Payg'ambarimiz alayhi salomni siz bilan biz bilmagan qancha sifatlarni bilyaptilar. U zot hech qachon xodimlariga do'q qilmaganliklari, qattiq gapirmaganliklari, u zotdan chiqadigan hidlar jannat hidi bo'lib birorta mushki ambarda bunaqa hid yo'qligi, qo'llarini mayinligi va u zotning husni odoblari mana shu Anas ibn Malik radhiyallohu anhu qalbidan joy oldi.
go'daklik chog'ida Anas ibn Malikni olib kelib oldilariga qo'yib qo'ygan mana shu sahoba kelgusida azizlar butun olamdan keladigan musulmonlar duo oladigan, duogo'y, olim, fatvo so'raydigan bir zotga aylandi. Bir hikoya keltiradilar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu keyinchalik mana yoshlari katta bo'lib hamma u zotni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilarda 10 yil yurganliklarini ehtiromidan savol berar ekanlar, duo olar ekanlar. Oldilariga kelib o'tirganlarda bir odam kelib aytdiki, "Ya Anas, Kufadan, Bag'doddan bir qancha ziyoratchilar keldilar. Sizni duoingizni olmoqchi, ularning haqqiga bir duo qiling" dedilar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ularning haqqlariga duo qilgan ekanlar. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil akhirati hasanatan va qina azaban nar dedilar. Ya'ni Qur'ondagi oyati duoni o'qidilar. Ey Robbim, bizlarga mana shu dunyodagi hamma hasanatlarni bergin va oxiratdagi hasanatlarni bergin va bizni do'zaxning azobidan saqlagin deb duo qildilar. Bir oz vaqt o'tib haligi odam yana keldi-da, haligi mehmonlar o'rinlaridan turmoqchi ekanlar, yana duo so'rayapti, yana bir duo bersangiz deyodilar. Man ularga dunyoni hasanotini so'radim, oxiratni hasanotini so'radim, do'zaxdan panoh so'radim, yana nima so'rayman men, hamma narsani bittalab aytishim kerakmi dedilar. Va mana shu gaplari bilan payg'ambarimiz alayhissalomning madrasalarida ta'lim olganligini ko'rsatib turib, dunyoda mu'min musulmon uchun Robbanadan kattaroq duo yo'q ekanligini ta'limini ham berib qo'ydilar. Mana hammamiz shu duoni bilamiz. Bu duoni ko'proq qilishlik ta'limini mana shu zot bizga Rasulimiz alayhissalomdan o'rgatib ketdilar. Robbana atina fid dunya hasanani tarjima qilsak o'zbekchada yaxshilik deb tarjima qilamiz, hasanot deb tarjima qilamizda. Bizga dunyo hasanotini bergin, dunyo yaxshiliklarini bergin va oxirat yaxshiliklarini bergin deb tarjima qilamiz. Lekin hozir shu yerda o'tirgan hammamizga birma-bir agar siz dunyoda yaxshiligi deganda nimani bilasiz desiz, o'zini tafakkurda aytib beradi. Aytaylik, farzandi yo'q men uchun yaxshilik farzand ko'rish, o'g'li yo'q men uchun yaxshilik o'g'il ko'rish, bemor shifo so'rash, hammani o'zini o'lchovi bilan hasanot belgilanadi. Lekin aslida hasanot degan so'zni umumiy ma'noda o'rganadigan bo'lsak, bu dunyoda siz va biz bilmagan qanaqaki yaxshilik deb atalgan narsa bo'lsa, hammasi hasanot deyilar ekan. Duoni qarang, siz o'zingiz bilgan va bilmagan hasanotlar hammasini so'rayapsiz. Oxiratda ham hamma hasanotni so'rayapsiz. Do'zaxdan panoh so'rayapsiz mana shu bitta duo bilan. Va bu duo qanchalik ulkan duo ekanki, bu mu'min bandani o'zi qalbidagi o'zi bilgan bilmagan Alloh haqqasi va jalla nimaiki bunga yaxshilik deb butun bandasi uchun yaxshilik bo'lgan bo'lsa hammasini so'rash ekan. Bu ta'limni kim berdilar? Payg'ambarimiz alayhissalom. U zotdan kim bizga yetkizdilar? Anas ibn Malik radhiyallohu anhu. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu'dan boshqasi eshitdi, mana oxiri kelib-kelib siz azizlarga yetib keldi. Mana shu birgina duo ta'limini Payg'ambarimiz alayhissalomdan 14 asrdan keyin ham sizga xuddi o'shinday yetkazishlikka nima sabab bo'lyapti? Ilm. Biz endi bolamizni olim qilishlikni xohlar ekanmiz, bilasizmi? Eng birinchi bizdan talab qilinadigan narsa nima? Eng birinchi bolamizni luqmasini halol qilishimiz kerak. Imom Buxoriyni Imom Buxoriy bo'lishiga sabab otasini halol davlati bo'lsa, onasini duosi bo'ldi. Otalari olamdan o'tayotganda oilasiga meros qoldirib ketgan ekanlar va ayoliga Imom Buxoriy rahmatullohi alayhining onalariga mana shu mandan qoldirilgan merosni bolalarimni ilmiga sarflang. Allohga qasam ichib aytamanki, qoldirgan mablag'imni ichida bir dirhamiga ham shubha yo'qligiga qasam ichaman degan ekanlar. Hammasi 100% halol deb qoldirganlar. Halol luqma bilan boqishlik.
İkincisi onalarının duaları. Dualar, dua kıldılar. Bana İmam Buhari rahmetullahi aleyhini gözleri aciz bulup kaldı. Onası her günü dua kılıp yığılıp Allah'tan soradılar. Ve Allah Teala ne kıldı? İmam Buhari Hazretleri ne fakat yine gözlerini belki kalp gözünü ham açıp yubardı. Ana şunun için köprak vallarımızın hakkıya dua kılışımız gerek. Ustazımız aytardılar ki bir balanı hafızıl Kur'an buluşluğu, karı buluşluğu Allah Ta'ala'nın elbette takdiri onge nasip kılgeni bulsa buladı. Balanı uzun hareketi hepsinden taşkarı ata ananın duası diyerdiler. Ata ana köprak dua kılış gerek balasının hakkıya. Kup dua alış gerek. Bana şu duaları bilen inşallah kelgüsü de balası alım buladı, faziletki erişedi. Siz muhterem atalar ham farzandingizni haqqiga ko'proq duo qiling. Ularga ilm so'rab duo qiling. Eng ko'p so'raydigan narsamiz bolamizga ilm bo'lish kerak ekan. Bolamga ilm ber, den ilm orqali bolamiz bizni hurmat qilishni biladi. Ilm orqali Allohni taniydi. Ilm orqali kasbi kamol qiladi. Ilm orqali kelgusida hayotda ham, oxiratda ham aziz mukarram bo'ladi.